Assalomu alaykum, taom us kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men menyuimizda qaynatma sho'rva, suyakli sho'rva va karamli salat tayyorladim. Juda ham tez tayyor bo'ladigan va tez hazm bo'ladigan oson taom nomi. Bunga birinchi bo'lib sho'rvamizni tayyorlab olamiz. Bunga bir dona qizil sabzi, pare-pare xil to'rg'ab olamiz va suvagimiz bor mana va go'shtlarni solib to'rg'ab tayyor qilib oldik. Buni bir dona kartoshkani maydalab chiqamiz. Kubik shaklida tayyor qilib oldik. 2 dona piyozimizni ham uzunchoq qilib, somoncha shaklida to'rg'ab olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi bir dona bulg'or qalampirini ham kubik shaklida to'rg'ab tayyor qilib oldik. Mana masalliqlar tayyor bo'ldi. Endi qizib turgan qozonimizga oddiy suv qo'yamiz va buni 50 gungacha mana suvak va go'shtlarimizni birinchi solib qaynatib olamiz. Mana tevasida ko'piklari chiqdi. Buni yaxshilab suzib olamiz, tozalab. Mana endi bir xilda bo'lib miltillab qaynayotganda sekin bir boshdan masalliqlarni solamiz. Sabzi va bulg'or qalampirini birinchi solamiz. Tuz va ziravorlar, peripravalar solamiz. Mana bir xilda bo'lib qaynayotganda piyoz solamiz. Mana endi oxirida yaxshilab masalar kirishganda kartoshkani oxirida solamiz, chunki bu tez pishib ezilib ketmasligi uchun. Mana endi bunga ozgina ko'katlar chachib yuboramiz, mazasini shirin qilish uchun. Bir xilda bo'lib qaynayapti. Endi bunga ozgina qizartirgani tomat sovuramiz, rangini chiroyli qilish uchun. Mana taomimiz ham tayyor bo'ldi. Mazali va ko'rinishi ham juda chiroyli. Mana endi salatimizni ham tayyorlasak bo'laveradi. Bunga bir dona karamimizdan bir tarafdan ozgina kesib olamiz. Biz o'zimiz oilamizga yetarlicha kesib oldim. O'zlaringiz tablanga ko'ra qancha kesib olishni o'zlaringiz bilasizlar. Mana buni uzunasiga somoncha shaklida to'rg'ab oldim. Mana endi 3 dona bodringni ham xuddi shu holda somoncha shaklida to'rg'ab chiqamiz. To'rg'ab, xilda qilib somoncha shaklida to'rg'ab tayyorlab oldik. Mana endi pomidorimizni ham to'rg'aymiz. Bunga bir dona pomidorimiz yetadi. Ya xuddi somoncha shaklida to'rg'ab chiqamiz. Tayyor bo'ldi. Pomidorimizni ham to'rg'ab oldik. Endi bir dona qizil sabzini tyurkadan chiqarib yuboramiz, qirg'ichdan. Buni ham somoncha shaklida mana tayyor qilib to'rg'ab oldik. Endi rediska buni ham pare-pare qilib o'rtasidan bo'lib to'rg'ab chiqamiz. Tayyor bo'ldi. Endi bunga ozgina kashnuch ko'katimizni ham to'rg'ab yuboramiz. Mana hamma masalliqlarni to'rg'ab tayyorlab oldik. Mana endi bir boshdan hisob chiqamiz. Bodring, pomidor, karam. Bunga rediskamizni solamiz va sabzi va ko'katlarni ham solamiz. Endi bunga tabga ko'ra mana bu Xitoy tuzidan solamiz. Bu mazasini shirin qilish uchun. Va o'zimiz oddiy tuzdan solamiz, tabga ko'ra. Va murch sovoramiz, tuyilgan murchdan solamiz, ozgina yarim qoshiq va ozgina o'simlik yog'idan quyib yuboramiz va buni yaxshilab aralashtirib chiqamiz. Salatimiz juda ham tez tayyor bo'ladigan va tez hazm bo'ladigan va
albatta hammaga yoqadigan sevimli salat. Mana salatimiz ham tayyor bo'ldi. Mana juda ham shirin va mazali chiqdi, yoqimli. Mana taomnomamiz tayyor bo'ldi. Hammalaringizga yoqimli ishtaha, sog'lik salomatlik tilayman. Kelayotgan hayit ayyomi hammamizga muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar.